Qaysi parkda? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, adasi? Ish ko'p. Hali o'rdik, pichan g'aramladik. O'rdoq navoslarni sotib o'rniga 40 ta buzoq oldik. O'ynab yurganim yo'q. Yaxshi, Qara. Voy. Qo'ygan qo'shqorni ko'ryapsanmi? Ha, do'mboq qana ekan, adasi? Yur jonvar. Yur oqa. Yur oqa. Voy, voy, voy. Qara, qara. Yur. Ha, barakalla. Yok ey, uzumuz ya. Yaptı yine iken. Canvar, kara koçkarı göğsünü yiyip. Hazırlıyız kursa, adası. Hazırlıyız çünkü çaylardan. Özür Fukar Ege. Abdurrahim. Selam aleyküm. Ahırkısı. Magazinde yığıp koy gel eken. Ap gele verdim. Yaş. Ah koyuyorum. Şu yaka koyuyla şu yaka. Şu yaka mı? Ha, böyle. Ha, bereketli. Alay. Zor adası. Ammo lekin qo'chqor zo'r qo'chqor ekan. Ha endi. Mol egasiga o'xshaydi ukam. Rozi bo'ling akam. Aman bo'ling. Hop mayli. Atay siz uchun oynasi kattasidan oldim xonim. Yaxshi qipsiz deya adasi. Sig'yapsanmi o'zi? Hey hazil. Hazillashdim hey. Hey to'xta. Shoshmasang chi onasi. Hazillashdim deyapman voy voy. Jahlim burnini uçga turadi. Ey, menga qara. Voy. Tuf. Harom qotkur. Voy. O'zingiz aybdor. Ey. Xursandmisan? Ye. Yes, assalomu alaykum. Voy, tog'a. Yaxshimisan? Rahmat. Halma, yaxshimisan? Alaykum assalom. Assalomu alaykum, tog'a. Bu nima bu? Yaxshi keldinglarmi? Kelinglar. O'tin, o'tin. Tokyo. Mana o navaramni bironta ish pishga joylashtirib qo'ysan deb olib keldim. Men Parkentdaman, Abdurrahim aka. Toshkentda biznesim yo'q. Ya, ha bu bozordan bironta ish top berasan-da bunga. Haliga arava, parava deganday, to'g'rimi? Ha. Arava surishga yarab qolar adasi? Ana. Ishing joydami? Nima, mana bozorim bormi? Arava surtiradigan. Xo'p, deya qoling. Tog'imlar ata yangi yo'ldan kelibdilar. Ha, kuyov. Xo'p. Xo'p, sen qutulamanmi? 10 marta hop. 100 marta hop, Abdurrahim aka. Ana. Avlodingda urdi deb. 1 martasi ham yetadi adasi? Ha, balli kuyov. Yasha. Ey, ja g'ayratli yigitsan-da. Qadamingda o't chaqlaydi ya. Voy! Voy dop! Voy! Voy, voy! Voy, Abdurrahim aka. Voy. Abdurrahim aka. Voy, voy. Qo'chqor, qo'chqor, bo'l. Dodo. Qo'chqor. Yomon sizdi lekin. Skori chaqir, skori. Hozir. O'lmang, doda. Iltimos, o'lmang. Kechirasiz. Qattonni o'zingizga so'yib beraman. Dodajon. Iltimos. Asrolga egalik qilgan kuyov. Voy. Halotda bo'lib ketasiz. Asrolga. Asrolga aravani naqd bering. Faqat o'lmang. Iltimos. Kattalaring katta arava olgin. Yaxshimisan? Voy, imillama. Kichkinalaring kichkina arava olgin. Tushundilaringmi? Narxi bir xil. Unday bo'lsa, xo'jayinga ayting, senga ko'z tutasiz. O'zing ayt. Bor yo'qol ko'zingga ko'rinma. To'g'rimi? To'g'ri. Zuluklar. Ey, tushundilaringmi? Ya, har doim bir xil gap, jonga tegmaydi-ku. Kichkinalaring kichkina arava olgin. Narxi bir xil. Sadaqa raddi balo, sadaqa kaliti jannat. Kasb ko'ringizga baraka versin, sadaqa qiling. Agar kasbim o'g'irlik bo'lsa, unda nima qilishim kerak, taqsir? Ibi? O'y, juvormak, jo'la bu yerdan. Yaxshi bilmagan banda. Mana endi do'zaxda bir o'zing yonasan. Yo'qol ko'zimdan. Sadaqa baloni qaytarar, sadaqa qiling, sadaqa raddi balo. Kela qoling, sadaqa qiling, bolam. İyi, iyi, iyi. Hay, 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 hay. Assalomu alaykum. Zulfqorbek. Hay, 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 hay. Bormilar, bormilar. Yaxshilar, qani, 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 qani. Assalomu alaykum. Kesinlar. Qani, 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 qani. Marhamat, marhamat. Hay, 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 hay. Omonmilar. Murodxon akam, sog'liklari yaxshimi? Rahmat, rahmat. Bardan baquvvat yuribdilarmi?
Aferin, aferin, aferin. Hoş kızım. Şu bizge bitti, araba kereyi bop kaldı. Hazır da. Hazır yes kılamız. Hazır yes kılamız. Arabadan kopu var mı? Bitti araba iken ku. Araba değilsiz mi? Hazır da. Halası içi, maşine yüzgeçe. Halası yüz, yüzgeçe abar bir şeyde. Ha. Eğer Muradxon akamni topshiruvlari bo'lsa begona qilmang. Bosh ustiga. Muradxon akamdan ketganimga ancha bo'ldi. Hozir o'zimiz biznes qilyapmiz. Eshitaman Safar qul aka. Hozir, hozir. Bu bekor ketibsiz uka. Bekor ketibsiz. Ha bu Muradxon akamlarini qanohlari ostida yurishni hamma orzu qiladi-ya. Endi shunaqa bo'lib qoldi-da aka. Xullas bizga kechgacha suradigan araba kerak ijaraga. Ha? Araba? Nima balo? Sindizmi uka? Polat egiladi, lekin sinmaydi aka. Sal ko'proq egilibsizmi deyman ha? Egildim, lekin qulluq qiladigan darajada emas. Shunaqa deng. Shunaqa. Bizga qulluq qilish shart emas, uka. Ha. Araba dedizmi? Ho, anavi ko'chaga chiqasiz. O'sha yerda arabachilar o'tirishibdi. Agar bo'lmasa, nariga qo'tsangiz dispetcher bor. Gaplashib ko'ring, araba topib berishar. Ketdik. Rahmat. Xayr. Sadqa ey odam ketar. Assalomu alaykum. Arabalarning egasi kerak edi. Xo'jayin Xitoyga ketgan. Arabaning ixtiyori menda. Shu bizga bitta araba bersangiz. Araba? Araba? Araba yo'qmi? Mana u bolaga. Ijaraga. Ey, bu bolaga ham, sen bolaga ham araba yo'q. Balkim ertaga bo'lib qolar. Bitta ham araba chiqasal bo'lib qolsa, o'rniga o'rin. Ertaga ham bo'lmaydi. Inninga ham bo'lmaydi. Umuman bizda vakansiya yo'q. Barcha Samdir, qayoqdi quruqligi yalla yuribman. Tush oldimga. Nima? Nima deding, o bola? Nachora, boshqa biznesga o'tamiz endi. Qanaqa biznes? Araba biznesi kelvers. Qattalab yurtdi menga o'zi. Qaysi biring? O'chali chapli. Yaqa ke. Mashima? Ha. Qaysi biri? Mana bu. Bunisi ham. Hammasi. Meni boshimga qop tashab, ko'mlik qilibdi aka. Ko'rmas. Kirmay. Nima aka? Patenting bormi? Patenting ham yo'q buni aka. Ko'rmasmi? Qani yurchi. Hele qilmanda. Gapiring-da. Assalomu alaykum, komandir. Mana. Aralikasi yangi kasb. Mehnat vazirligida hisobga olinmagan. Soliqchilar ro'yxatiga kirmagan. Lekin bizda patent bor aka. Qani. Mana marhamat. Bu shu xatdan patenti.
keyingi haftani patentini kerak olasiz kamandir. Patentni o'zini olib qolib, muqovasini qaytarib bersangiz. Aybga buyurmaysiz, odat. Buvam rahmatlidan qolgan odat. Bar, ishlaring qillaring. Buvam rahmatli sarg'ochdan bol sotardilar. Lekin biror marta arg'amchisini bermaganlar. Arg'amchi bu tumorda gapdi. Rahmat. Rahmat. Yolla boshatib qo'y. Xo'p aka. Nima? Buvangiz molfurush bo'lganmilar? Buvam molfurush bo'lganlar. Buvam rahmatli Amir Olimxonning kenja qizi bo'lganlar. Yolg'on gapiryapsiz, ha? Bilsak, rost gapirish shartmi, galvars? Buvam qadoqchi bo'lganlar. Buvini choynagiga chumay o'rnatganlar. Yo buvingiz stakanda choy ichganmilar. Buvamlar artist bo'lganlar. Ha, Abror doirachini artistga uylangani yodimdan chiqibdi. Ha, shunda kulturli oilani bolasi ekansan, nima qilib aravaga aralashib yuribsan? Buvam tushumi yaxshi bo'ladi deydilar. Tushum deb churrani tushirib qo'ymagan ukam. Endi akam, iltimos. Siz ko'rmadingiz, biz eshitmadik. Ko'rmadim. Bozor bir kunlik emas aka. Bu yoqiga murosa qilib aytmadingiz. Xo'p. Ey, Labbay. Menga qara. Okamizning yuklarini avaylab olib berasan. Tushundingmi? Xo'p. Mana u yorilgan tarvuzlar pulini ertangni yuzasan. Qani? Ishdingmi? Yasha. Xo'p aka. Xo'p. Qani, yurchi. Qayda? Che. Zo'r ekansiz aka. Qoyilman lekin. Menga qara, boyutcha. Qani bu yoqqa yurlaringchi? Ketdik. Sen ismin ne? Charlie Chaplin. Charlie Chaplin. Sen cingeli bu sen. Cingeli cingeli. Bu çi? Bu nargıl. Nargıl. Özleri çi özleri? Bakalok. Hançakini ahlaken senler. Haa? Buran bir şirket pirketlerin var mı? Ne mi? Firma digen de. Fii. Firmacılı bizi amiydi. Kışanlaşı yığıştır ukem. Ben böyle digen kapı yapı yapı. Birovlarga mutey bo'lmaslik uchun bitta zo'r shirkat tuzish kerak. Aravachilar shirkati. Aravakash emas. Aravachi. Chunki aravakash aravaga ot yo eshakni qo'shadi. Biz esa o'zimiz ot, o'zimiz hay eshak bo'lsa bu bizda mayli endi, nima? Xo'tik deg aka. Xo'tik. Men xo'tik bo'lsam bo'lishim mumkin, lekin sen xachirdan kam emassan. Xullas, kichkina firma tuzamiz. Muassis jamoa. Patent olamiz. Ana undan keyin birov mushugimizni pushtib ko'rsinchi. Be. Bozor kim ruxsat bermaydi? Bozor qumdan ruxsat olmaymiz, ukam. Yo'q-a. Ja, bozor kimdan katta bo'lmasangiz kerak. Bozor direktori yollangan shaxs. U aksiya egalari majlisida saylanadi xolos. Katta ishlar maslahat kengashida hal bo'ladi, aka. Bilimdan ukam. Ana endi maslahat kengashi raisini ismini ham o'zing bilib berasan. Xo'p aka. Shirkatga men rozi aka. Yasha. Senchi? Men ham roziman. Ha, yasha. Men ham rozi. Firmani nomi nima bo'ladi? Eng nozik masala shu aka. Arava desak, hokimiyat ro'yxatga olmaydi. Mashinada yuradigan odamlar, mashinada yuradigan odamlar. Menzimaydi bizdagi arava kashlarni. Oltin arava desak, o'taru. Lekin bunisi bizga to'g'ri kelmaydi. Gap ko'payadi, gap. To'g'ri, biz tez kunda avval o'rta miyona, keyinroq boy bo'lib ketamiz. Lekin baribir kamtarlik kerak-da, ukam. Nima deb bilimdan, uka? Araba. Araba. Araba? O'zing o'ylab topding-mi, akasi? Nega endi? Adabiy tilda bor-ku. Sana adabiy tilingdan baraka top. Bo'ldi. Araba. Shirkatning nomi Araba. Hokimiyat adabiy tilga qarshi bora olmaydi. Ustavnoy fond nima bo'ladi? Bizda pul kam, aka. O'zim eplayman. Keyinroq boyib ketganda uzalsanlar. Aravachi ishlatishingiz uchun aravangiz bor bo'zi? Araba. Bo'ladi araba. Bo'ladi. Gap bunda. Mani ishlaring. Araba bo'larkan. Mana biz hozir 1000 so'mdan to'laymiz. Siz qancha olasiz? Bizniki bepul.
bepul non tatmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Keyinroq shirkatni kengaytirib, aksiya chiqaramiz. Har kim qurib yetgancha sotib oladi. Aravani bugun zakaz qilamiz. Birinchi partiya bir haftada tayyor bo'ladi. Keyin ikkinchi partiya. Arizalar bugundan boshlab qabul qilinadi. Bo'pti. Men o'taman. Sotib oldi to'nka, ja jonimga tegdi. O, Chaplin, sen nima deysan? Men ham roziman. Bo'ldi. Biz rozi o'ki. Kelyapsanmi? Kelyapman. Hanga qara. Mana 3000. Araba sürdüm deysan. Tushundingmi? Men senga obyekt qildim deysan. Xo'p. Ye? Voy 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 voy. 3000 ga yolg'on ayta olmayman. Baqir be. Mana endi 2000. 5000 ga yolg'on aytarsan? Ker. Ha-ye. Siz qosalak. Yolg'onni menga qo'yib ber. Yaxshi. Hozir tog'a. Mana oling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum dada. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Tuzalib qoldingizmi, Abralam aka? Mana yangi kiyim doding halimi? Ha, baraka toping. Tog'a, kuyovingiz yangi kiyim olib keptilar. Ber. Kechiras. Yo'q. Pulni ber, pulni. Ha. Olib kel. Mana dada. Qara. Bu ne çoğu kamu? Kiyo? Hemenge arabanı kişkinesi daha verip sende ha? Hazırca iş yürüşme yaptı şünge. Doktorla suya iki joydan ders gitkendipti. Oy. Ayda ulan ulan. Doktorla palatı giyotkızı alıp pul için işi buladı namartlar. Doktorlar, doktorlar. Ana halma. İş değil mi? Bergen pulunu binlet kıra yaptı kiyo. Yok yok he. Halma bana turkız. Bravo lan. Toğuyum ki yetim olay. Yok yok, minnet kılayanım yok. Avralam aki, minnet kılayanım yok. Hangi pul bulsa siz de aynasın Toğacım. Adası. Bakınım şunday. Sen çip ağır yaptı ki. Ben bir adamın. Kampırın beçeri. Uyadı. Halini mi keçi yaptı ikin? Halime, varıp haber alıp gelersen ha? Keçi telefon kılıp, uzun çüntürdüm. Ha. Bugün adası var, haber alalı. Adası? Ana. Baptım aile. Ben uykum keli yaptı. Tör. Yakşı var ile. Hop. Yakşı kalın. Hop dedi. Kudaş bağ versin. Geç şu kop yapmasın. Assalomu alaykum. Va alaykum. O'qiryaptingchi uymi? Ha, shu rahmat. Shu. Assalomu alaykum. O'qiryaptingchi uy, o'yi tinch xonadan shu yerdami? Ha, ha, shu yerda. 3-chi qavatda. Qabronlikka kelyapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Azgina xarajat qilib kelgandim shunga. Ha? Soppa soqchi olimni nima qilib qo'yding? Ha? Voy yashamagur.
Mana u xurmolardan olamiz. Bo'pti aka. Voy, pochcha. Pochcha anu televizorda chiqadigan altsu. Panjimi? Panji! Panji. Mana ham olamiz. Ye, panji. Foydasiz o'rdami? Qo'y vora. Ta'kid qilsan, ha? Men, hey panji. Tanimayapsan. Sen tanimayman. Bor, bozoring qilsang-chi. Panji, qo'y vora. Ketdik. Ha. Bo'pti. Ha, pochcha. Yo tovba. Bu nomardni o'zim odam qilganman-a. Osh. Bu nima? Ha, bu arzimas sovg'a. Ha? Hop, bozil fuqori. Hop, o'g'il bo'lay. Hozir, hozir. Mana bo'ldi. Ha? Mana bo'ldi. Mana, marhamat. Rahmat. Salom. Yo, mom bo'lay. Yashay, yashay. Xo'sh, nima bo'ldi? Zulfiqoriga ish bitdimi? Bo'ldi. Ha? Bo'ldimi? Ura! Arabachilar shirkatini tuzdik, akam. Bu kattalar eshitsa nima bo'lar kim? Nimaga qaltiraysiz? Firqa tuzdik deyotganim yo'q-ku, shirkat tuzdik. Kichkinagina shirkat. Ey, uka, sinasiz, sinasiz. Bozorda raqobat katta. Biz asli raqobat uchun tug'ilganmiz. To'g'rimi, polvon? To'g'ri. Xullas, vaqt ketyapti. Araba shirkati siz bilan shartnoma tuzmoqchi. Ey, nimalar deyapsiz, ha? Ana mingtasi tashqarida bozorda ishlayapti, shartnomasiz. Boshqalar bilan ishim yo'q. Biz bilan shartnoma tuzasiz. Pulini olib, patta berasiz har kuni. Ey, aravachilar bilan shartnoma tuzilmaydi. Biz ruxsat bersak ishlaydi. Bo'lmasa ana katta ko'cha toshini teradi. Xo'pmi? Yo'q. Shuni mehnat ahliga bo'lgan munosabat. Siz o'zi oxirgi qonunni o'qidingizmi? Yo'q, qonunga qarshimisiz? Yo'q, Zulfiqorbek. Biz hech ham qarshi emasmiz. Bu boshqa gap. Mundoq haligi rasmiylashtirib, maslahat kengashining qarorini chiqarib, ana undan keyin bu ish qilinadi uka. Xullas, sizga bir hafta muhlat. Boshlar ishiga yarim yilga shartnoma tuzamiz. Keyin yana o'ylashib ko'ramiz. Agar ishonchimizni oqlamasangiz, chora ko'rishni talab qilamiz. Sog' bo'ling. Ja, hey, sakun ekansiz, shef. Qonunni qayoqdan bilasiz, ha? Qonunni bilish shart emas. Beting qalinroq bo'lsa bas. Tushundim. Lekin qaysi qonun deb so'rab qolsa-chi? So'ramaydi. Qo'rqadi. Yur. Qani, oling. Всё, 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 больше больше не предлагай, а то я отрублюсь. А мне ещё работать надо. Раз Зульфикар заказал, всё окей будет. Так, Иван ага. Да. Зульфикар ага говори. Одна неделя 10 арава. Два неделя ещё 10 арава. 10 арава нал, 10 насия кредит, да? Всё окей, братан. Вот 20 арава, 20 арава. Литр полбанка будет, и все деньги будет, хоп мы? Вот тебе 100 000. Аванс называется. Махала сам миям, а что, братан? И? Что дал ты ми сам? Огыл бараны гапы битті болады. Ой, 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 узым зэнэ гэнэ бипырсқа. Боп ты, Иван ака, аравалы чутки босы, хоп мы? Темір терсейна, чоғы йо. Bordan yashayveraman. Bo'pti, xo'p. Otta axtavot. Beshta shang. Opaqa. Ey boyvachcha, ketdik shef. Qol. Shishliva. Prikhodite ishcho. Bo'pti.
Mali yaş kalayım. On kişiye 5000'den. 10 kişiye 5000 somdan. 50000 boladı. 50. Endi bunu bir haftaga ko'paytirasan. Ko'paytiramiz. 7000'ga. 350000 boldi mı? Topa doğru hoca. Ana bunu. Ha. Anu Zulfiqor aka. Ha. Anu hadib cho'zib nima gapirsang-chi? Anu jingalik bor-u. O'sha aytdi. Ha. Anu askiyam ye, askiyami? Aksiya. Ha, ha, o'sha, o'sha. O'shani 60% xo'sh. Anu Shorahbarova Masturapa de ekan. Anu har tugray. Maslahat oshiga ham anu opa raislik qilar ekanlar. Maslahat oshi emas, anu maslahat kengashi. Adresi bor ekanmi? Anu pattachiga anu 1000 so'm berib, anu zo'rg'i telefonni oldim. Ana yozib qo'y, 1000 so'm deb yozib qo'y. Vakillik xarajati deb yozib qo'y. 1000 so'm yoz. Yozdim. Yaxshi. Hey, anu, Mastura deganing yoshmikin? Hey, anu Mastura. Ot shuncha chiroyli ekan-da. Hey, xo'jayin, biznesmen xotinlar ja o'ziga qarab yuradi. Shunaqa boy xotinga uylansangiz, puliga dunyo kelsangiz, ana maza yu mana maza. Nima dedingiz? Hozir men bilan birga borsang, to'y kunini ham aniqlab kelasan. Yur. Bo'pti. Kim bor? Voy o'li. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shorahbaro Mastura opa shu yerda turadilarmi? Voy, albatta. Qani, kiringlar. Rahmat. Qani? Tepaga chiq. Qani bo'lar ekan? O'ting anani, o'ting. Rahmat. Anani, o'tiring. Bir-birimizdan begona qilmasin. Opa o'zlari shu yerdamilar? Shotala, shotala. Lekin hozir shotda emaslar. Ketganlar Valida akamizanikiga. Lekinchi? Gap rosti. Mastura opa. Oyimlar. Endi opa emaslar. Kampir bo'lib qolganlar. Qaraganlar-da. Ammo lekinchi o'sha opa paytlarida-chi yomon aktivistga bo'lganlar-da bular. Raykom bo'lganlar, raisbokom bo'lganlar, bozorkom bo'lganlar, bo'rganlar-da. Biza chaydani 5ta o'ka biza. 5ta. Yaxshi. Bitta o'rs akamiz ham borlar. O'rs atamizdan ular. Ha. Bizani adamimiz 5ta. Lokiga oyimiz bittayi bittalar. Adam 5ta deb oyim bittalar. Qoyil. Joydan chi. Rahmat. Kechirasiz-ku, bozor aksiyasi bu kishiga qanday tushib qolgan? Voy, aytdim-ku, bozor kun bo'lganlar deb. O'rganlar, bijadan olganlar, odamlardan olganlar, hali pattachilardan olganlar, o'rganlar-da. Zo'r kampir ekanlar. Ha. Kechirasiz-ku, hali ham maylis payislarga borib turadilarmi, opoqim? Topdingiz, alani, topdingiz. Maylis yaxshi ko'radilar. Yoshlar o'tib qolgan bo'lsa ham, maylisga boraveradilar, boraveradilar, boraveradilar. Bir ham yaxshi ko'radilar maylisni. Sizlarga o'rs akamlarning adreslarini beraymi? Yaxshi bo'lardi-ya. Hozir, hozir olib chiqaman, olib o'tiringlar endi. Olay. Alo? Oman. Assalomu alaykum, Abrolam aka. Ha, meni xor qilding-ku, yo'q. Har kuni xarob turibman, Abrolam aka. Menga 100 ming kerak. Professor kelib ko'rarkan. Ko'ruvdi-yu professor. Bunisi dotsent edi, bunisi professor. Tinchlikmi? Pul sal kamroq edi-da, Abrolam aka. Unda meni mayib qilgan qo'shqoringni sot. Yoningda puling bormi? Ha, hozir beraymi? Boraman, Abrolam aka, boraman. Ha, bo'pti. Ha, nima bo'ldi? Alo. Halima, tog'aga yana pul kerak ekan. Voy. Ay, ertalab mendan 20 ming oldilar-ku? Ey, professor ko'rar ekan. Qo'shnilardan 100 ming qarz ko'tar, ertaga ming uzamiz. Lekin tog'ing jonim ketaydi. Ey, kerak bo'lgandir-ki soraganlar. Siz mendan boshqa yana kimlar bor tog'ammi? Ey, tog'ayni ham.
Yerşev, tağa kim oşa tağa? Hayran. Şev, telefon kıyan kim? Tağa. Tağa? Otu tağa mı yok kiliçkesi? Otu yem kiliçkesi yem tağa. Mafya mı? Kattası, en kattası. İndi ne bakalımız? Bu benim problemim. Master opaqni yo'qlab kelgandik. Ha, mayli, qani, qani. Telefon qo'tirmadim. To'g'ri qibsiz, mehmon. Molodes. Oyimizani quloqlari bitib qolgan. Telefonni uncha eshitmaydilar. Ha. Ha, mehmon, bu choyni qand bilan ichasizmi, qandsizmi? Menga baribir. Yashang, qandsiz, toppa to'g'ri. Katya, choy qilgin, qandsiz. Qand desa, bolalarga bersan, qani mehmon. Assalomu alaykum, Mastur rahbarimni. Tuzimisiz? O'tiring. Aytdim-ku, mehmon quloqlari og'ir deb. He, mehmon, siz oyimlarni yoshliklarini ko'rmagansiz-da. Yoshliklarida ketib yuborgan bo'lganlar-da bular. Qomatlari hamchi meravoy bo'lgan. Shu har sonlari shu yo'g'ay, mashinda bo'lgan. To'g'rimi, oyi? Ha, to'g'ri mi duvanman? Ha, to'g'ri bolam, to'g'ri. Endi mehmon, balki siz ishonmasiz-u. Shu oyimni mash shaharim manaman degan yigitlari oyimni husnlarini ko'ribchi, shu masubi tappa o'lib qovurishgan. Chunki ko'kraklari hamchi hali nima deydi, durkun bo'lgan, durkun. Mashu yo'q, mashinda bo'lgan. To'g'rimi, oyi? A? To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri deyapman-ku. Yashang. O, mehmon balonni az chiqdi. Mana chiqib qaraychi, qaysidan qari mashinasi ekan u. Hozir. O'g'illaringiz ja bir-biriga o'xshar ekan. Ha, to'g'ri aytasan, bolam. İkkovi ham qip-qizil ahmoq. Ya, o'zimizdan ekan, zo'poqi. Men sizni rostmana kar deb o'ylayman. Kechirasiz-u, o'g'illaringiz bundoq bo'lsa, kelinlaringiz qandoq? Kelinlarim aqlli. Yig'ildi deguncha meni qarg'aydi, qirilgurlar. Eshitmaydi deb o'ylashadi-da. Kampir qachon o'lib, qog'ozlari bizga qolar ekan deb orzu qilishadi. Lekin sirtida kulib turishadi. Bir hafta bunisida mehmon bo'laman, bir hafta unisida. Hammasi soyamga ko'rpacha tashlaydi. Tashlamayam ko'rsinchi. Bozor qog'ozlari nima qilasiz, opaqa? Hammasi o'zingizdami? O'zimda. Bankada yechayka ochib, o'shanga hisob qo'yganman. Men biznesmenman. Otim Zulfiqor. Vay, meni ham Zulfizar degan dugonam bo'lardi. Komsomolda birga ishlaganmiz. Zulfizar emas, Zulfiqorman, Mastur rahbarini. Parkent bilan Zarkentda ozgina biznesim bor. Zarkentda jin sovetga, Parkentda rais sovetga rais bo'lganman. Qoyil mana, ishlamagan joyingiz birgina Shumanay bilan qiziriq qolgan ekanda. Nega endi? Shumanayda ham jin sovet tuzganman. Qiziriq deganing u paytda yo'q edi. Boy so'nga qarardi. Abdulla Nabiyev so'ylgandan keyin boy so'n komsomollariga men yetakchilik qilganman. Mayna Hasanova ham yaqin dugonam edi. Ya qoyil mana, umringizni kitob qiyossa bo'lar ekan. Men haligi bozorkomdan ozgina shikoyat bilan keluvdim. Safar quruqni gapiryapsanmi, bolam? Quruq qo'lni bilmadim-u. Ammo fe'li xunasaro ko'rinadi. Ko'rinmagan. Asli ham o'zi shu. Bu safar quruq dugonam Maysara Satayni o'g'li. Maysara Satang bir mahallar mantri turib, uchinchi erimga tegib oluvdi. U bilan kundoshidik. Keyin er o'lib, dugona bo'lib qoldik. Anu quruqligiga rahim qilib, majlisda ovoz beruvdim. Nima qilay, bolam? Ishdan olib tashlaymi, a?
Şart master, master rahbarını ozgina nasihat qilib qo'ysangiz yetar. Ammo chi miravoy ayol ekasiz. Shu ko'ngil tortarga. Fransuzlarniki. Oti Kurvaziye. Komsomolni. O't olov yoshlikda eslab 50 gram olasizmi master rahbarini? Qandoq bo'larkin? Zo'r bo'ladi-da. Vaqtida men Martiniyadan tatib turardim. 39-yinchi yili Parijga borganman. Oxun Boboyev o'zini odamini tiqishtirmoqchi bo'lgan. Usmon aka meni yuvarudilar. Mastur rahbarini? Jahongashda ekansiz. Eyfel minorasini ham ko'rgan ekansiz-da? Ha, tepasiga ham chiqqanman. Shuncha ish, shuncha sayohat. 50 tadan olmasak bo'lmas ekan. Menga 20 ta ham yetar, bolam. Qani. Xudoni o'zi kechirsin. Baniyat ish bor. Bu so'raganing aybi yo'q, mas'ul rahbarini namoz ham o'qiysizmi? Yana 20 ta qo'ychi. Namoz o'qishga vaqtim yo'q. Lekin hajga 2 marta borib kelganman. Shu shaytongina ko'rinasan. Qani, gapingni dalosini gapirchi. Shartak odamlarni yaxshi ko'raman-da. Yaxshi niyat bilan aroba degan shirkat tuzuvdik. Shunga bozor bilan o'zaro hamkorlik haqida shartnoma tuzgani keluvdim. Muassis o'zimiz. Araba suradigan bolalar. Yaxshi o'ylabsan, bolam. Arabada pul bor. Xo'sh, men ulushim qancha bo'ladi? Qancha bo'lardi? Hamma qatorida. 20 ta muassis. Siz 21-chi. Qarang, nomingiz ochko bo'lyapti. Foydani hammaga teng bo'lamiz. Yo'q, bolam. Menga 10% berasan. Ko'p. 5%, 5%. Senga kirishi kerakmi o'zi? Bilib qo'y. Agar men aralashmasam, safar quruv senga kun bermaydi. 60% qog'ozi menda, ya? Voy, bozorni 60% o'zingizda bo'lsa, bechora aravachini, arzimas 10%ini nima qilasiz, a? Biznes, bolam, biznes. Biznesda or bo'lmaydi. Sendan 60% emas, atigi 10% so'rayapman. Rozi bo'la qol, bolam. Kelishdik. Ammo lekin Miravoy biznesmen ayol ekansiz, mas'ul rahbarlar. Qoyil qoldim. Qog'ozlaringni tashab ketaver. Yuris navaram bor, o'sha yaxshilab tekshirib beradi. Xotirjam bo'ling. Hujjatlar hammasi joyida. G'irromi yo'q. Sog' bo'ling. Rahmat. Kelishdik. Shef! Shef! Nima? Ahvol chatoq, shef. Qo'lingizga telefon qilsam o'chiq. Nima gap? Ivan aka o'lib yotibdi. Ivan aka? Nima bo'ladi? Ertalab tirik edi-yu. Bilmadim. Borsam o'lib yotgan ekan. Ketdik. Xo'p. Voy shef. Ha? Balon teshiribdi. Qani? Ana. Qarang, buyog'i ham teshiribdi. Ha? Voy. Konkurensiya. Bizning ishimiz dushman lagerlariga yoqmayapti, shef. Ketdik. Qayoqqa? Taksi to'xtatamiz. Taksida boramizmi? Traktorda boramiz-ku, ketdik. To'xta. To'xta. Ey! To'xta, to'xta. To'xta. O'tiring, shef. Ichkariga o't. Yaxshi, o'tiring, aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerga? Qatar tolga. Qatar tolga? O'zimizda ham yaxshilari bor-u aka. Shef ustasi ketyaptilar. Ustasi ham topiladi aka. Avans to'langan, tezroq haydik. Oyli. Unaqasini hali eshitmagandim aka.
Avans. Ola diyelim çıktı ya aka. Uzi, bular bularni bel anunaka. Bu o iş işi maşaka. Ha, yapıda durar mı gene aka? Turadı. Siz yolga qarayon qaydı? Qarayonman. Yürüyün şey, bu içi garip tuttu. Ana. İvan aka. Sakast mı buldun Omar? Buladı, Brett'ten. Kayadan buladı. Buluyordu sen o. Kim içirdi? Kim seni mas kıldı? Ne говорят твои друзья? А вот и конкуренты. Шеф, ищетесь мы? Конкуренты вот ты. Пришли, литровку принесли, ну и выпили. Ну с чего бы не выпить, братан, ведь твои же друзья. Плохо, что ли, а? Плохо, очень плохо. Araba zakasqanimizni birovga aytganmiding? Yo'q. Til tortmay o'lay, hech kimga aytmaganman. Voy, shoshmang. Haligi chapning birga keluvdi. O'sha eshik sotgan. Ayblas. Ivan aka, stavay. Ne. Stavay. Ivan aka, stavay. Qani, stavay. Tur. Qani, ne drishite meni? Buni saunaga borish kerak. Tezlikda tiriltira olmasak bo'lmaydi, tushundingmi? Saunaga. Xo'p. İvan aka, turing. Turing, İvan aka, turing. Turing. Ya, har kuni 5000 mi? Ha, o shu mu? Pochchamga 3000 qarz beruvdim. Ya. Ha, kuyov. O'zingni puling yo'qmi? Norasida boladan qarz ko'tarish uyat emasmi? Doda, har kuni qarz oladilar. Ya. Kerra o'zarman. E. Bor, undan qolma. Ah, xudoy. Assalomu alaykum. Va alaykum. Xarajat qilib keldim. Shuncha paytdan beri qayerlarda yuribsan? Uzr. Ishim ko'payib. Hozir borib yasiyman. To'xta. Nurbat porim nima qilyapti? Konkurent arabalarning hammasi Nurmat akanikida, aka. Shunaqami? Qani yurchi? Sotdingmi? Nimaga unaqa deysan? Qisib yurmaysanmi? Men atilab qilganim yo'q. Sotib oldi akaga haligi araba buyurganimizni aytgandim. Kelib-keldi sotib oldi, sotakka sotasanmi? Endi gap orasida gullab qo'yibman. Ey, gulg'uncha, menga qara. Agar yana bir marta og'zingni gullab qo'ysang bormi? Mo'ylovingni bittalab yurib, sochingga jamala qilib taqib qo'yaman. Tushundingmi? Hop. G'or keldim. Iltimos, faqat Zulfiqor aka meni ishdan haydamasin. Marhamat. Mana bu yerga. Yashang. Mana bu yerga. Yashang.
Şampanski. Araba şirketi hesabıdan. Araba kaçtı yenge borasam de. Kuyum op geledi ukam. Ben şampan içmeyeyim ben. Ne bege? Atın neydi? Kor borası bir yanma deyin bala. Kurvaziye. Vah. Kanyak. Ana kuşa darinden kuy. Ama aleyküm zor taptiz. Bunu içmege adam kor bulabı. Это все бабушкина дочка. Сафарфон. Лебе. А ну, торы торозин курмин, а? Йо-йо, турты, турты, ара, хоу, ана, турты. Ана? Ана, ара. Хоу, ана, харидар ояк еппи диген джойда, хоу, ана. Энде, саль як рак уйсек, ману сату чуларам хапа бомасын диманда, ая? Ая дыма мане е, сан манамас, мастура сатайн туккан. Хайды дуга, он эзу рустыге кундашизы олы бугандеки, хадды сығып ая диапты, да? Dallolik qilma bolam. Bunga xaridor emas, g'irrom sotuvchi kerak. Men ham shuni aytamanda, bu kishimda strategiya yo'q. Faqat chek oladigan odamlarni sanaydi nomard. Eshemi yegan bu. Xaridor bo'lmasa, bozor o'lishini bilmaydi. Sanchi Zulfiqor o'g'lim, to'ri tarozini olib bozorni o'rtasiga o'rnat. Bugunoq o'rnatamiz, mas'ul rahbarni. Bugunoq. To'rtta o'rnat. Xo'p bo'ladi. Safar qo'l, to'rtta sog' tarozi topiladimi yo hammasi o'zingga o'xshaganmi? Topiladi, ayajon. Topamiz. Hova turmang. Oy, qani yur. Bor. Bor. А когда бабушка придёт? Не знаю. Что-то её не видно. Вот и она. Сан, хова тура, хандасы яхшы булады. Хоп булады. Келин, ой, чыгый. Секин. Азыр. Ана. Сіз білместі. Ойымла, мировойла, мировой. Ойымла, 42-ші елі. Eşelonga olma ortib frontga borganlar. Endi u paytlar oyimni yosh qichillama. Ketib olgan bo'lganlar. Yuzlari qip-qizil olmadek, silliq. Ko'kaylar tarang, tarang. Ber bo'lsa, bir tutamgina mehmon, bir tutamgina. To'rvoyi Vladimir. Chakagi nocher. Babushka prava, pap. Pomolchi. Sana biznesini o'ylayapman, Zulfiqor bolam. Tarozi to'g'ri bo'lsa, xaridorni yuk ko'p bo'ladi. Yuk ko'p yo'lovchi. Araba yo'llaydi. Ha. Ishimiz yurishadi. He, mehmon. Foydasi yo'q. Babir eshitmaydilar. Ketgan. Eshitmasalar, mas'ul rahbarlarni yoshlardan gapiring, gapiring. Men eshitaman. Endi mehmon. Men keyinroq telefon qilarman. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi, albatta. Qalaysiz? Hamraron aka, seylar bitay deb qoldimi? Qachon uyga javob berishar ekan? Oling, tog'a. Noringni minnat qilyapsanmi, kuyov? E? Ko'rdingmi, halmi? Men... Seni kimga uzatganimizni endi tushundingmi? Qurumsoq ekan u buning. Qarindoshga qayishgani shumi? Men nima dedim? Adas to'xti. Adas to'xti. Jonim bo'g'zimga keldi. Adasi? Bu odamdan tezroq qutulmasak, xona vayron bo'lamiz, tushunyapsanmi? Qara odamda tuzashlari qiyin. Tog'ang kasal emas, zulmini o'zi. Tuzalib qolarlar. Tuzalib qolar. Tuzaladi, lekin meni o'ldirib, keyin tuzaladi. Bordolar, to'g'ri tarozi sotuvchiga ishonchsizlik belgisi emas. Bozorqom Safarqul akamiz sotuvchilarni iltiboslarini inobatga olib, bozori naqd o'rtasiga mana to'g'ri tarozi o'rnatdilar. To'g'rimi Safarqul aka, gapirsangizchi? To'g'ri. Hurmatli xaridorlar, sotuvchilarimizni naqadar halol va pok ekanligiga ishonch hosil qilish uchun xohlagan paytingizda mana shu tarozidan foydalanishingiz mumkin. Olgan xaridlaringizni o'lchab ko'ringlar. Tarozini halolligiga, to'g'riligiga Safarqul akamiz gapin. To'g'rimi? Uyalmanglar. Qani opajon, nima oldingiz? Uzum oldim. Yashang, qancha uzum oldingiz? 1,5 kilo. Yaxshi, 1,5 kilo. Mana hozir ko'ramiz.
Ana, 950 gram. Bu tarazı elde miydi? Vay, ne ki 900 gram çıkarken? Sen tekşirip koreli, yine kem çıkmasın. Yine tekşirip koreçi? Kelimiz, kelimiz. Yok, satıl, yem onu kaydı babi. Ben dedim, bırak kapatın. Hazır sizden uzun oynadımlar da onu çıktı. Tarazda vurup kap, pulumu kaydara verin. Kendi ortamda pulumu kaydara verin. Ben hazır bana geldim. Hiç karakası değil, ben hazır yine aldım. Verin bunu alın. Verin abi. Sen aşırı yuvarlı şekilliyken, bir yakın düşman közü karakol takmasak böyleydi. Doğru. Aman ya, kolları kapmalı. Sen cim dur! Erleşme tırı tavan! Ne uğraş? Doğudan geyte mi? Bak, kino geçişken, panoramada indisin kino bile. Yok al, gözümle korunma geniş kılıp. Bugünden başlayıp, her bir arabada şirkette bilgisi bilen tertip rakamı buladı. Hemen getir katı çık. Ondan ki gün, her bitti arabada kâmede yüzdeden yelim halte buluşu şart. Haridar halte kadar yürümesini ki kere, çünerli mi? Çünerli. Haridarın savdası pişti mi? Bas. Bir akı biz işimiz. Mağolunu halte ge solesen, arabaya artesen, doğru tarazıge alıp arasen. Düşünürlük mü? Bunun namını servis deydi. Haridar şundakam hukuksuz. Zade bugün. Hiç olmazsa biz arabacılardan az yine mekir korsun. Hoş anı ülkem haridar gibi buna hizmet korsat şimdi mi deydi? Anı servis. Uzun servis. Mülazamet deydi. Mülazamet. Tavazı desek doğru oladı. Bilimdan. Ne mi? Söz senge tayak ya ki tarazı mı? Doğru böyle diken. Söz dikeni ya anık ya na anık buluşu mümkün. Çün değil mi? Tavazı anık söz mü o ki? Anık söz. Tınık söz. Şeffaf söz. Buldu mu? Ne gibi o sözü yapışasın? Sözünü doğru işletin de bulmasın. Vay ozu asal sözü asal şaşmayı tır. Ey cimbili kandolat. Menge kararların. Hazırlı yıkıştırların. Şimdi haridorların türü getir diremiz. Biz için en zor haridor. Vay hatun. Vay hatun pulunu bittiğe kara mıydı? Doğru. Meyve çeyvanın şirin nardadı bilen işi yok. Onge kette yaltırak bası buldu. Onu veredi. Haridini ap gelip destekhange teredi de uzuge okşagen yerdeden geç geçe uyda oturup çatını kaşlaydıgen dükkanalarını yıkıp mihman kıladı. Mahtanadı. Oluyla, oluyla. Olma bilgi yani ki, oluyla. Ne giyim yapsın ha? Nokta oluyla, Türkiye yani ki. Hancır, emiratı ki, oluyla hancır da oluyla. Aka, emiratı hancır usması gerek o. Hancır emiratı usadı mı? Us miydi mi? Boy hatunu dükkanalarını meyvanı milleti bile işi yok. Tekin mi? Yiye veredi. Ha tekin yegendeki gün mahtıydı mı? Vay, vay dört yüz bunca şırın. Ustasını, kimlikini aittin. Adresini verin. Yuyuyuyu. Nasıl ki onun adresini bir romayım ben. Hocayınızı pulu yetmeydi. Banandan alayım banandan. Afrikanın bananı. Yoğun bananlar. Lekin işimiz ancakine hafli. Nege hafli Zülfikar'ı ki? Aynısı büyüve ayollardan nihayette ihtiyat buluş gerek. Nege? Hani malum mu haberi verdiydi, uygeçe haberi sen mi? Yeteşgeçe ap çıktıydı, ap çıkasan mı? Bazıları içkerge kirdiydi, hani şimdi içkerge kiriş gerek emez. Anu sudrasacı? Oo, kelep seni sudriydi mi? Hadi. Eğer seni sudriydigen buysa, ruhsat. Hemimizin namımızdan kirip çıkasın. O kızlar. Araba kereyi basma araba. Ha kereyi. Ha yaşaylar. Bozorlu iyi saramonlarını sizlerge biz kurstamız. Vazifamız şuna. Rastamı. Elbette ne mamak sizler? Naka makçıydı. Oldu hazı kurstamız. Ey naka yerdeydi. Ana.
bozorning yaxshi yoki mana shu yerda bo'ladi. Qani ko'ringchi. Qani, kelinglar. Savdosini o'zingiz qilasizmi yoki? Mayli, o'zingiz gaplashing. Mana, endi gaplashamiz joydan. Endi nimaga meni orqamisi deysan? Esing joydamisan? Hech kilo. Baqot. Kilosini ish bildimmi mataxi? 1000 so'm. Lekin kami bor aka. Kami bor, tarozidan kami bormi? Yo'q-e, nima deyapsiz? Tarozimiz halol. Ya, musulmonchilikka to'g'ri keladigan gap gapiring. Tarozini haromini qatta ko'rgansiz? Endi aytdim, qo'ydim-da aka. O'zi necha kilo olamiz? 3 kilo olamiz. 3 kilo. Xo'p, 3 kilo olamiz, 2000 so'm berasiz. Yo'q, kam. Boshqa pul yo'q. Jilla qursa 500 qo'shing aka. Qo'sha olmayman, akasi, qo'sha olmayman. Oy, shefga yo'q demang, shefga. Yo'q, yo'q. Ha? Xo'sh, 300 qo'shing. Menga qarang. Bunaqa go'zal qizlar bozorga bir yilda yo kiradi yo kirmaydi. Mol meniki bo'lsa tekinga berib yuborardim. Ha, mayli, 200. 100. Yo, 200. Ya 100. Yaxshi narx. Ha, mayli, 100. Qani. Necha kilo? 4-3 kilo. Menga qarang. 100 so'm. Arzimagan pul uchun talashib o'tirsa uyat bo'lmaydimi? To'g'ri, to'g'ri. Bo'ldi, kechdim aka. Tezroq oling u, keting. Jonimga tegdingiz. Sizga katta rahmat. Bugungi xizmatingiz qancha bo'ladi? Aroba firmasi bugun bepul xizmat ko'rsatyapti. Rostami? Rost. Qani? Marhabat. Hozir. Marhabat. Marhabat. Rahmat. Aroba firmasidan sovg'a. Rahmat. Qoyilmashi. Birinchi va oxirgi namunali dars tugadi. Zulfiqor aka, bunaqangi jononlarga biz ham xizmatni boplab tashadik, to'g'rimi? Ha. Ukalar, xaridorni chiroyli kuniga bo'lmaydi. Hammasini birdek izzat qilib, pulini olib, rozi qilib jo'natib yuborish kerak, to'g'rimi? Ha, endi chiroyligi yaxshi deyo aka. Yana gap qaytaradi. Bular bo'lmaydi. Nimaga? Bittasini kindiga ochiq ekan, ko'rdingmi? Bo'lmaydi. Yoqmasa qaramay, xo'pmi? Kuni suv bo'lsa, men ham qornim shamolatib yurardim. Doya kampir to'rmatdan boylab tashlaydi. Lekin meni kindigimni ko'rsang, ko'zing umuman go'mucha chiqmaydi. Alaysiz, sochcha. Na. Ozu bu. Na. 3000 kam deyapti. Ketdi. Bor. Bugun sirkka boraman. Ha, bor, bor. Kelmasan ham mayli, bor. To'dam urish uchun. Mana, yo'qali. Qop ketgan o'sha sirkda. Kemaga qaytib. Tushum o'skani tuzuk, yo'q. Lekin asrolga tuzuk qarashmayapsiz. Bilamiz. Sizga og'rimiz tushdi. Lekin men atayin kelib yotganim yo'q-ku bu yerga. To'g'rimi, xalma? Ha. Oldingizga yaxshi umidlar bilan kelgandik. Agar sizga og'rimiz tushgan bo'lsa, ana ko'chaga chiqarib tashlang. Ha? Yo'q. Nevaramga ustibosh olib beray desam, ilojim yo'q. Maybu majruh. Shu to'shakka mixlanib yotibman. To'g'rimi, xalma? Ha. Yalmen, dede. Ma. Ertaga bozorga olib tushib, bosh oyoq kiyintirasan, tushundingmi? Xo'p. Ishga chiqmasa ham mayli. Ha, ishga chiqmasa pulni qaydan ishlaydi, kuyov? Men surib turaman aravani, men. Ha, unda tuzu. Ho, kuyov, kampirdan xabar olish yodingdan chiqmasin. Kecha xabar olib keldilar-yu, tog'a? Halma. Xor bo'ldik-ku toza. Nevaramni ahvoliga qaragin. Ha? Yetim qo'ziday org'ulab ketibdi. He, birovga hech kuning qolmasin ekan-da. Noshukur bo'lmang, tog'a. Qirq metr chiqyapti. Eni qancha? Eni ham 40 metr. Bostirmaning tagichi? Bostirmaning tagi 380 kvadrat metr. Juda yaxshi, ish boshlashga yetadi.
o'zimiz ombor qilmoqchi edik. Ha. Lekin firmani yopib boshqa yurtga ketyapman. Jigar kasal. Davolatish kerak. Yangiz yahudiy, o'z bilasiz. O'sha odam o'ziga ham menga ham ish topibdi. Hammasi yaxshi, yangamiz g'inchimaydimi? O'zim bilan gaplashasiz. Men yahudiy emasman-ku. Juda yaxshi. Bunday bo'lsa joyingizni 3 yilga ijaraga olamiz. Ta'mirlash mani bo'ynimda. Kelishdik. Kelishdikmi? Xo'p. Bo'pti, salomat bo'ling. Jigar ehtiyot qiling. Xo'p. Mana shef, hammasi yaxshi. Iya. Hey, nima qilyapsan? Chivo! Ko'zingga qaramaysanmi, kasofat? Slushay, Zulfiqar. Если ты предлагаешь мне выпить, то я только после работы. Разговора нет. Бунга аро бўлса бўлди. Талайни аро билан кўтарган буни. Яхши ишла. Ассалому алейкум. Яхши қалайсиз? Жимсиз? Ой, шағал. Ой, шағал нопки, бу яққа тур. Шеф, деворни шотдан кўтардик. Кеч-кеча битади. Ҳозир. Менга қара. Mana, devorni mana bu yerdan olasan. Mana, mana shundoq ish teriladi-da. To'g'ri, mana bunga urilib ketiladi, tushundingmi? Mana bu yerda bitta kichkinagina eshik bo'ladi. Mana bu yerda, ha. Mana shu yerda eshik bo'ladi. Yaxshi. Yaxshi. Ha, zo'r. Ko'rdingmi? Zo'r. Shef, shef, anu ota nima edi? Ofis. Ha, ha, ha. Ofis juda ham zo'r bo'pti. Yaşa. Ma. Çek. Gel. Pasportin. Propiskan bor mu? Ha. Propiskasi qishloqda, shaharga firmasidan xabaragari kelgan. Bunda firma nima qiladi? Men siz aldiymanmi, komandir? Mana ro'yxatda. Kamolov Mavlon, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, millati o'zbek, sudlanmagan. Arab shirkat ta'sischilar ro'yxatida 9-inchi bo'lib turibdi. 3 oylik mehnat shartnomasi asosida mehnat qiladi. Mana ko'ring. Chaq. Men ham ta'sischiman. Assalomu alaykum. Shu ro'yxatda 3-inchi bo'lib turibdi. Qibrayda yashaydi. Muddatsiz shartnoma bilan ishga olingan. Chaq. Jab shig'akansiz. Yuristmisiz? Yuristlikka yurist emasman, biznesmenman. Lekin yoshlikda yuridikskiydagi aloch qizlar bilan rosa yurganman. Siz-a? Men? Ye. Firmada hammasi bo'lib necha kishi ishlaydi? 18 ta aravachi. Hammamiz 21 tamiz. Bitta hisobchi. Qolaversa men, firmaning ijrochi direktori. Bitta maslahatchimiz ham bor. Bular orasida haligiday namozxonlari yo'qmi? Qazoyu qarzini qo'shib har hayitda namoz o'qishadi. Demak, yiliga 2 marta. Lekin maslahatchimiz namozxon. Ha? Kim? Familiyasi nima? Familiyasi Shorahbarova, Mastura Rahbarovna. Mastura opoqimlami? Ha? Opoqimlarni firmasi demaysizmi? Bizda kadrlar joy-joyiga qo'yilgan, komandir. Unday bo'lsa boshqa savolim yo'q. Menga qarang. Tekshirib bo'ldingiz. Ha, bo'ldi. Charchadingiz. Ha. Ovqatlanish ham kerak baribir. Birga choy qilamiz. To'g'ri-yu. Yo'q demang. Qandoq o'tamlashamiz, qani? Yuring. Qo'ymadingiz, qo'ymadingizda. Yuring. Va alaykum assalom. Arusta boy yaxshimisan? Assalomu alaykum. Kelinglar. Qora qo'chqorni quyoshga toblayotgan biqinidan. Siz uchun boshqa joylar ham topiladi. Yasha. Mana aka. Nech pul bo'ldi? Ey aka, sizdan pul olsa uyat bo'ladi, endi qo'ying. Xo'p. Ye. Ketdikmi? Ha, ketdik. Okay, biz haligi tadbirkorga yordam qilishimiz shart. Yashang.
Mana siz Zulfiqor aka. Zo'r odam ekansiz. Qani choydan oling. Nima yaxshilik qilyapti sizga? Eting. Yo'q, rahmat, rahmat. Bitta o'pingiz Zulfiqor aka. Keyin, keyin ovqatdan oling, ovqatdan so'ydi. Et dushmaningiz eting aka, dushman. Shu pravasini bir yilga ishlab qilib tashlayman. Oling. Oling. Qani? Oling. Siz gayishlimisiz? Ha? Ha, unda nimaga bozorda pasport tekshirib yuribsiz? Uchastkovoy bor-ku. Ha. Hasharga yetib, qarash yurdim. Qoyil mani. Hasharding. Araba şirketinden arzon xovun tarvuzlarga kep qolinglar. Arzon narxda sotamiz. Aravalar deltib qo'yamiz. Kelinglar, kep qolinglar, ob qolinglar. Qo'yliqdan ham arzon bo'lib ketdi. Odamlar, kelinglar. Araba şirketinden arzon xovun tarvuzlar sotamiz u ketamiz. Buna qasig'ali bo'lmagan. Bu xovun tarvuzlarni yemabsiz. Bu dunyoga kelmabsiz. Mazza og'zingizda qoladi. Shirasi tilingizni yoradi. Bugungi sarhisob shunday iboratki, janob boyutchalar. Kechgacha beş maşina qovun tarvuz talashib ketdi. To'g'rimi? Beş maşina. Beş maşina ya. Sabab. Sabab. Biz savdo degan zanjirdan olib sotar degan halqani olib tashladik xolos. Endi keyin mol arzonlashdi. Savdo hajmi o'sdi. Hajm o'smaydi. Oshadi. Xamir turishi oshadi-yu, o'shanga o'xshab. Qara ya. Miyang muncha zo'r desam, xamir turishi yeb turar ekansan-da. Xullas. Xullas. Savdo hajmi oshdi. Mol arzonlashdi. Yuk og'irlashdi. Va anu bizga ish ko'paydi. Jim tur, senga biror so'z bermadi. Xo'sh, biz kichkina shirkatda katta transport kompaniyalarining uslubini ishlatdik. Ular ham xuddi shunday ish yuritadi. Ular poyezdda o'zi mol olib keladi va o'sha molni o'z mashinasida tarqatadi. Shundan bilinglarki, biz faqat aravachi bo'lib qolmaymiz. Ertaga biznesni boshqa turlar bilan ham bemalol shug'ullanishimiz mumkin. Qarabsizki, bugungi aravachi ertaga menejer, inninga bosh menejer, direktor, bosh direktor. Jalobchi kelsa akam. Mayli biz o'shaylik, lekin bundan sizga nima foyda? Ey, sen menga qara. Yo, yaxshilab qara. Men nonni og'zida emas, quloqda yeydigan odamga o'xshayman. Lekin ayyorgina ko'rinasiz. Shunchaki ayyor emas. Tiqini yorgan ayyorman. Lekin hisobim bor. Faqirlarning haqqiga xiyonat qilmayman. Gap qolinglar. Haka, yana nima olasiz? Gapiring. Yo'q, qolmayman. Olaverdingiz, smartfon bo'lib ketdi. Bozorda bunday narxni topa olmaysiz. Pulingiz o'zingiz bilan ketadi. Gap qolinglar, gap qolinglar. Arzon qovun tarvuzlarga. Aka, keling, keling. 400 so'm bo'lib ketdi. Opke, opke. Mana 400 so'mdan oling. Arzon bo'lib ketdi, aka. Gap qolinglar. Ota, nech puldan olyapsiz? 200 dan oldim. A, 200 dan. Ey, menga qarang, aka. Menga qarang. Mana arzoni bor, aka. 300 so'm. Nima? Nega sol sotasan? Narxdir. Men senga nega qimmat sotasan deb bordim. To'g'ri-da, bordaniki. Nima qilib kelaman? Siz umuman aralashmanglar. Ishlaringlar. Ana egalari. Ha, mana tarvuzchilar vakil qilib yubordi. Senlar bozorni kasod qilyapsanlar. Raqobatda bu ke. Bozor iqtisodini eshitganmisan? Management. Marketing, kemping, shaping, assignatsiya, assignatsiya. Tushunding? Umrim bozorda o'tgan aka. Umring bekordan bekor o'tgan ekan aka. Rivoj to'xtagan joyda nima bo'lishini bilasam? Yo'q. Bilmaysan. Stagnatsiya bo'ladi. Kallavaram. O'qish kerak, o'qish. Bunga temalaring savodini ishirsin. Bor aka. Rahmat aka. Ey bola, ha bu qish kamroq solsang arava qiynalmaydi, ko'rdingmi? G'ildiraklar qishga. Ha, yaxshi. Shef, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Naqtasi yo'q ekan, kichkina to'p olib keldim. Shu tarafda yaxshisi yo'q. O'zingga tort. Bo'ladimi? Shu. Bo'ladimi? Yaxshi. Olib keling. Ozgina. Yana ozroq tushirgin. Tushir, tushir, ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz qalay? Bo'ladimi? Tuzuk. Mana nihoyat, men aytgan damlar
şirketini kengaytirish zamoni ham yetib keldi. Bugundan boshlab yangi xizmat turiga o'tamiz. Aholiga qurilish mollarini yetkazib beramiz. Domda turadigan odam bir moshna sementni boshiga uradimi? Ming talab g'ish qoplab qum olmaydi-yu, to'g'rimi? To'g'ri. Arzimagan pulli moli uchun moshina yollayman desa, moshina shofir otasining narxini aytsa, bechora fuqaro qayoqqa boradi? Bizga. Bizga, araba shirkatiga boradi. Ana o'sha 2 qop qum 50 ta g'ishtini mana u arabamizga ortadi. Ham arzon, ham qulay. Ana Diyoğunu bana polvon bola bo'g'ir sodiq qilib tushuntirib beradi. Men ketdim, vaqtim kamroq. Tamam bo'ling, shef. Xo'p, Tahir. Menga qara. Mana bu chiqqan olib qo'y. Olib qo'y. Demak bunday. G'ish donabay, Simon kilobay ustiga qo'yish yo'q. Qum, shag'al, bepul. Bepul? Anu nega? Anu agar bepul bo'lsa, anu ishtonsiz qolamiz-u. Menga qara, hoy, araba surganingga olasan, galvars. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Tog'ingiz tuzuk. Ertindir olib ketsangiz bo'ladi. Rahmat. Kechirasiz. Sinig'i bitdimi? Sinig'i? Hech qanday sinig'i yo'q. Etilat yegan xolos. Rostdanmi? Rahmat, doktor. Voy tog'a. Voy tog'a. Shaytonga dars beradigan xildan ekan-u, ha? Firma tuzibsan, kuyov. Direktor ekansan. Ishlaring yurishayotgan ekan. Ha, endi o'ziga yarasha avrolamak. Ha. Men sizni olib ketgani keldim. Ha. Ha, endi tuzalgan bo'lsangiz, uyga borib qo'ysam. O'zim parketga chiqib, ishlarimni sarishta qilsam, ancha bo'ldi bormaganimga. Og'rimiz tushdimi? Yo, joningizga tegdi. Ah. Siz tushunmayapsiz, Abrorom aka, o'zimizni uyimizga olib borib qo'ysam deyapman. Jiyaningiz halma shirin-shirin oshdamla bersa, gapirsang-chi. Ha? To'g'ri aytibdilar. Unda tuzuk. Tuzuk. Aslida kuyov kampirni ham shu yerga olib kelish kerak edi-da. U ham charchagan. Ha. Hech rangi chiqmaydi bechorani. Ha. Asrol ko'rinmaydimi? Topshiriq bilan ketgan. Ye. Kuyov bolani nima qilasan qiynab? Hali yosh bo'lsa. Unga bunday yengilroq ish. Kassirlikmi? Boshqami? Tuzuqroq ish topkinda. Xo'p. Ey. Ha, o'zingga zam qilib ola qol. Ha, xalma. Yaxshi bo'lardi. Ishimiz sal yurishsin, o'ylashib ko'ramiz. Abrolam aka. Eshitdingmi? Yetiyot begana odamlarga topilgan ish bitta bechara kambag'al qarindoshga topilmasa ya. O, sanda inson bormi o'zi? Kim seni hech deb aytadi? Asrol bilan menga ishonmasang, yana kimga ishonasan? Ishonalli tog'a, ishonalli. Yo, men undan pul so'radimmi? So'ramadim. Mol so'ramadim. Ozgina e'tibor so'radim. Qariga chog'imda. Xor bo'ldimi? Qorimga emas, kuyov. Qadrimga yig'layman. Qadrimga yig'layman. Asrolga aqalli. Kasrlikni ham ravo ko'rmadi, ya jiyan. Ey! Ey, jilla qursa kampirimni olib kel ber. Olsam og'zimga suv tomizib o'tiradi. Tog'a? Ha, jiyan. Adasi! Ey, menga qara. Tog'ang soppasa, tushundingmi? Yo'qollaringga. Yana pejirmi? Shuncha pejir nima qilas, shef? Menga qara. Ana ikkoving Hasanboyga borasan. Xo'p. Samosvalchilardan qo'shimcha pejirga zakaz tushdi. Yaxshi. Savdolashib o'tirmaysan. Bizga har bitta zakazdan 1000 so'mdan qolsa ham yetadi, tushundingmi? Ha, tushundim. To'g'rimiz, mashina og'irimizcha tajriba orttirib turishimiz kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ya, assalomu alaykum, Murodxon aka. Zulfiqor, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Charchamaysiz?
Yaxshimisan? Qani qani, o'tiring. Yo'q, bemalol o'tiraver. Amin. Allohu akbar. Bozor aylanib yuruvdim. Ha. Nurmat Zulfiqor shu yerda deb qoldi. Bir yo'qlab qo'yay dedim-da. Salomat bo'ling. Nurmatdan hali ham qutilmadingizmi aka? Yo'q, Nurmat yana qanotim ostiga qaytib keldi. O'yinmoq ko'rganib qolganda. To'g'ri topding, aka. İtlerini yalağıdan xabar aptırıbdı. Hoş vaziyi tüzüğümüsün. Rahmet oke. Kiçkine şirketi açtık. Kımırlap durup biz. İstim. Bu hakta seni üstünden Nurmat'ke şikayet çıktı oke. Yok e. Nurmat sütki şikayet gitken. Bilme gene ken ben. Endi oke şirket açkenin tüzüğü bubdı. Hazır min deyem azgına mablağ... Beş yatıbdı. Bizden mablağ, senden gayrat. Yani 3-4 maşina harit kılıp, transport biznesini izge koysak, nima deysen ha? Nimayam derdim. Toruyu, leki torumas da oke. Nimaga torumas ekan? Endi siz, katta nahansiz. Oo, ağzingga qarab gapir. Kim bilan gaplashayotganingni bilasanmi? Xo'sh, u kim bilan gaplashyapti, Nurmat? Sen bilanmi yoki men bilanmi? Siz bilan oke. Nima deganini eshitdingiz-u? Asal og'ziga qarab gapirsin-da. Sen menga ayta olmaydigan gaplarni Zulfiqor bemalol aytyapti. Xo'sh, mulla Zulfiqor, meni nahang dedingiz? Nahang bo'lganda ham juda katta nahangsiz. Chuqurda suzadigan zo'r nahangsiz, aka. Biz esa suv yuzida nasibasini teri yurgan kichkina baliqchamiz. Xo'sh. Endi bir kun kelib o'sha kichkina baliqchani tiriklay yutib yuborishga to'g'ri kelib qolsa. Eski qadrdorligini o'ylab, ko'yni sal xijil bo'ladimi deyman-da, aka. Shundaymi? Shunday, aka. Shunday bo'la qolsin. Mayli. Allohu akbar. Ha, o'zi mollaring ko'pmi? Ha-da, bir mashina olib kelganmiz, Safarqul aka. Zulfiqor, ana bu safar mı? Ha. Assalomu alaykum Murodxon aka. Va alaykum assalom. Bardan baqvat, charchamasdan. O'zingiz tinch. Rahmat. Katta rahmat. Bola chaqa salomat. Rahmat. Zulfiqor, bunga ham qarashib tur. Xo'p bo'ladi aka. Ketdik Nurmat. Rahmat. Kam bo'lmay aka. Qarqani. Shef, rostdan ham Murodxon aka shu kishimi? Ha, shu kishi. O'sha Murodxon aka? Ha, Murodxon aka bo'lsa nima qipti? Odam u ham, yurlaring. Qoyil. Siz katta odamlar bilan tanishmisiz? Mana shu gapimni hech qachon unutmalaring. Biz uchun eng muhimi mijoz. Mijoz bo'lsa pul bo'ladi, bildingmi? Mijozni yo'qotmaslik kerak. Tushunyapsanmi? Ha, deysan, bilganingni qilasan baribir. Anu sotib oldi kelibdi. Anu bizga o'tmoqchi ekan, shef. Tepa paydaymi, shef? Hay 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 hay. O'zingni bos, uka. Odam sal kengroq bo'lish kerak. Qoningni ichgani esingdan chiqdimi, anu? Endi Murodxon akani eshitganidan keyin hammasi kelaveradi, shef. To'g'ri. Maylimi, o'zim gaplashsam. Sanmi? Gaplash. Sen borib ayt. Shefni vaqtlari yo'q ekandi. Ertaga men o'zim qabul qilaman. Bo'pti. O'zi yapsan, uka, o'zi yapsan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum adajon. Oy, toy bolam mana, toy bolam. Assalomu alaykum adasi. Keldingizmi? Ha. Voy, uyimiz kuydi adasi. Tushuntiribroq gapir, nima bo'ldi? Kampir ham keldi uni adasi, kampir ham keldi. Yer. Assalomu alaykum opaqa. Na buncha baqirasan? Karmasman-ku. Tog'angni ko'rib keldim. O'zini oldirib qo'yibdi. Yuboradigan kurort purotingni o'ylab qo'ydingmi? O'zingiz ham bilib olarsiz opaqa. Meni boshiga uradimi? U yoqda ham suluv kampirlar topilib qolar. Men bormayman, ko'ngling to'q bo'lsin.
Ben sizlerinkide kalamam. Şimdi opaqa, ben işe gitsem, halma... Şaşma, tog'ingning ahvoli bu. Sizlerini deb invalid bo'lib qoldi. Yangi yo'lda tuzuqroq doktorlar ham yo'q. Endichi, bizaga markazroqdan, lipti bor domdan ikki xonali kvartira olib berasan, kuyov. Hovlini berib qo'ya qolaylik. Hovli bo'lmaydi. Hovli supurishga toqatim yo'q. Agar kvartira olib bersang, xalmani o'zi kelib supurib sidirib turadi. Voy adasi? Shoshmay, qaytib supurgiga. Ey adasi, o'zingizni qo'lga oling. Voy xudoim ey. Voy ey, kuyovmas bu. Artist. Qo'yvar. Qo'yvar dedim. Qo'yvar. Qo'yvar. Ash qilganingga bir oylatmasam Zulfiqor otimni boshqa qo'yaman. Voy shartmasdir adasi ey. Charchagansiz. Aravachi bo'lganingizdan birini qo'lmadi berasiz. E. Menga qara. Hazil-hazil o'yin nima qilamiz? Bu yog'ini hech oxiri ko'rmayapti-yu. Hayronman. Qo'limdan kelgan hamma ishni qilib ko'rdim, bo'lmadi. Keyin shef gaplashib ko'rdim, keyin muhr bostirib keldi, muhr bostirib keldi, keyin qo'l qo'ydirdi, qo'l qo'ydirib keldim. Nima qilish kerak? Yo'qol! Joyga tegib ketlaring. Uzr, qizishib ketdim. Kim? Ayting, tekshirib tashlaymiz. Yo nima, qo'rqasizmi? Tog'a. Ya, yana tog'ami? Kim u? Mafiyami? Ey, eng kattasi. Shef, Murodxon ekan tanirkansiz. O'shinga siz bo'lmaydimi? Ey, borishingni qil. Borsan ham. Borishlaring. Mana. Menga qara, Murodxon akadan ham kattami? Uxlamayapti Mario. Damayapti Mario. Alo. O. Buyuring xonim. Araba shirkati amringizga muntazir. Qulluq. Qulluq xonim, qulluq. Ali bey, adresini bersangiz bas. Bir mashina qumni shag'ali bilan darhol eltib beramiz. Ha, pulini pochchamizdan olamizmi? Nima? Nima dedingiz? Ham me'mor, ham prorab o'zim teng. Bo'ldi xonim, bo'ldi. Tortinmay qo'ng'iroq qilavering. Araba shirkati xizmatingizga doim shay. Rahmat. Salomat bo'ling xonim. Shayton. Allo. Araba shirkati eshitadi. Mani ismim Nozli Gul. Voy. Voy, faqat ismim emas, o'zim ham chiroyliman. Akajon, siz uchun molni o'z narxida olib qo'yamiz. Ishdan qaytayotganingizda olib ketaverasiz. Faqat arava uchun 500 so'm to'lasangiz bo'ldi. Hozir. Ha, voy, go'sht sut qatiqqa muzxonamiz bor. Aynimay turaveradi. Voy, rahmat akajon. Araba shirkati hamisha xizmatingizga shay, jonim. Xo'sh. Zakaz? Zakaz degin? Ha? Zakaz? Zakaz. Bir yaqqa yur. Ish bor. Yoz. Qancha? 2000. 2000 mi? Ha. Qoldik. Xo'p.
balata. Sağırıp o gendirse vuralım ekini. Tüzelip gittiler, atlıyla hıda halese. Nereye yetip geldik? Sen beni kimdi boylamazsan vay da? Ben yerden biriyle. Vay beni kukreğimden uçtayan polisimsin. Başarıyım kursun vay abe. Bana bu çoğun gün beni kukreğimden uçaklaşandı. Bana bu kukreğim bir buzun hatırdı boyladı. Hadi sen git kursun da bana. Şu ya, vay tövbe. Vay tövbe. Qalay shef? O'xshadimi? Chi? Vallohi. Hali meni qovunimga kir yuvmasdi. Ey, to'xtang. To'xtang, yaxshi. Halma! Oh, Halma! Halma! Vay! Sen bir akut mizan, kuna sen. Ne ma?